Eshitib ketasiz endi, salomat bo'ling, sizlarga alohida rahmat. Bunday go'zal raqslarni bir yerga kelishni o'zi bo'lmaydi. Mehnatingiz uchun rahmat. Salomat bo'ling. Afsonaxonni yaxshi kun xizmatlari taklif qilamiz, chunki yangilikdan charchamaydigan jamoa. Salomat bo'lsin, sog' bo'lsinlar. Endi ko'p kuttiribman. Reyting jamoasi, marhamat. Oksana Wedding Go. Afsona Wedding qarsaklar bo'lsin. Qoyil. Qoyil. O'sha salto atgan yigitga qoyil. Salomat. 4 qizni ichidan dim chaqqonlashib ketdi bu. Qarab. Endi balkim men ham shu qizni tanlaysam shunday bo'lar mana. Hozir salto atdingmi? Bir ko'rsatgani, fonogramma emasmi? Diqqat bilan qaraymiz Oksana Wedding jamoasini, yigitlarini saltasi. 3, 2, 1, ketdi! Nechik? Rahmat. Oksana Wedding.